300 metrlik masofa, ammo uni bosib o'tar ekansiz, 2-chi jahon urushining dahshatlarini har qadamda guvohi bo'laverasiz. Urushning ilk kunlari, asirga olingan bolalar, jangga hozirlanayotgan askarlar, bularning barchasi Toshkentda bunyod etilgan G'alaba bog'ining shundoqqina kiraverishida. G'alabaning 75 yilligiga bag'ishlangan G'alaba bog'ining umumiy maydoni 14.6 gektar bo'ladi. Bu yerda hozir pardoz-andoz ishlari, ya'ni qurilishning yakuniy bosqichida turibmiz. O'sha landshaft obodonlashtirish, ko'kalamzorlashtirish ishlari ustida turibmiz. Albatta, urushning barcha dahshatlarini bir maydonga jamlashning imkoni yo'q, ammo o'sha davrga oid har bir buyum bu bog'ni 1941 yilga qaytargandek go'yo. Siz ko'rib turgan mana shu texnikaning har biri o'z davrida munosib xizmat ko'rsatgan. Bugun esa vaqtga ham o'z hukmini o'tkaza olgani bois bog'ning kirish qismidan joy oldi. Bog' bo'ylab yurar ekansiz, urush dahshati zonasi oyoqlaringizni to'xtashga majbur etadi. Negaki bu yerdagi har bitta detal, har bir eksponat o'ziga xos ma'noga ega. Misol uchun nemis askarlari tomonidan tutqunga olingan o'zbekistonlik 100dan ortiq zobitlarni saqlayotgan konslager. Biz ular haqida eshitganmiz va ularning simosi, jasoratli qalbi bizning ko'z o'ngimizda. Ramziy ma'noda o'rnatilgan va dushman samolyotini urib tushirayotgan reaktiv samolyot ham g'alaba sari va safdoshlarini ozod etishga oshqayotgandek go'yo. Asosan Sovet armiyasi tomonidan qurilgan mana bu blindaj ham xuddi asli kabi bunyod etildi. Urush dahshati zonasidagi mana bu devor jangda halok bo'lgan millionlab askarlarning metin irodasini aksi desak yanglishmaymiz. Do'stini qutqarishga urinayotgan, o'qlar tanasini yaralasa-da hamon olg'a intilayotgan, vatanini xuddi mana shu qo'rg'on singari ehtiyot qilishga urinayotgan mustahkam qalqonlar yodi desak adashmaymiz. Bu diyorimiz o'sha o'ziga yarasha bir urushni qisqacha ko'rsatib bermoqchi bo'lgan. Bunga maxsus qorishma qilganmiz. Qishda yomg'irda ko'chib loy bo'lib tushib ketmaydi. Qo'l izlari keladigan bo'lsa, ko'plar o'sha savol tug'iladi. Nimaga qo'l izi bu endi bizdan ketgan harbiylarni o'sha qo'l izi timsolini bildiradi va yana urushdan keyingi asoratlar, ya'ni o'sha o'q, uylar buzilgan, xalq talofatlar bo'lgan. Ushlarni ko'rsatib berish maqsadida qilganmiz. Ota-onasini mana shu devor ortida himoya qilib, martlarcha halok bo'lgan yigitlarning onalari va suyukli yorlarini aks ettirgan bu haykallar birgina oila misolida Zulfiya Zokirova va uning kelinlari qiyofasida aks ettirilgan. Sobir Rahimov boshchiligidagi bu haykallar esa bog'ning shundoqqina ro'parasidagi tepalikdan joy oldi. 14 nafar qahramonlar obrazini yaratishda va ularning har birini joylashuvida ham o'ziga xos ma'no bor. Tepalik ostida esa respublikamizning barcha viloyatlaridan urushga daxldor har qanday buyumlarni saqlashga mo'ljallangan Shon-sharaf muzeyi barpo etildi. Bu yerdagi kichik detaldan tortib, urush xotiralarini aks ettiruvchi installyatsiyagacha g'alaba sar bosib o'tilgan mashaqqatli yo'lni ko'rsatadi. Urush yosh u qarini, erkak ayolni, har qanday din vakilini ayamagani bizga ma'lum. Birodarlik qabristonlari esa ularni o'z bag'riga olgan. Bog'da yaratilgan mana shu hudud ham o'sha yillarda halok bo'lgan barcha din vakillari timsolini aks ettirib turibdi. Bog'ning yana bir e'tiborli maydoni poyezdlar jamlanmasidir. 2-chi jahon urushining haqiqiy yordamchilari bo'lgan avechka, sanitar parovoz va yopiq vagon bugun o'zlariga tegishli bo'lgan faxrli joydan o'rin olishdi. Bu haqiqiy yopiq vagon, xalq tilida qizil vagon. U 1904 yilda ishlab chiqarilgan va front hamda O'zbekiston o'rtasida muhim transport vositasi sifatida xizmat qilgan. 1941-45 yillar oralig'ida harakatlangan ushbu vagonda yaradorlar, bolalar va oziq-ovqat mahsulotlari tashilgan. 5-6 sutkalab harakatlangan ushbu poyezdda isitish pechlari, choy qaynatish qolaversa qo'l yuvish uchun maxsus moslamalar bo'lgan. Shuningdek, mana bunday yotoq joylari ham bor. Hamda hozir ko'rib turganingizdek, bu yerda o'sha davrda yaralangan askarlarning mayus nigohlari va g'amgin ko'zlarini ko'rishimiz mumkin. Xuddi mana shu turdagi poyezdlarda o'zbekistonlik 1,54,000 nafar jangchilar ortiga qaytgan. 871,000 nafar front ishtirokchilari esa yaralangan holda o'z uylariga yetkazilgan. Qolaversa 200,000 nafardan ortiq bolalar ham bu poyezdning yo'lovchisi sifatida O'zbekistonga keltirilgan.
harbiy sanitariya poyezdlarining bir namunasini ham bu yerda uchratish mumkin. Darvoqa siz ko'rib turgan barcha jihozlar, tibbiy buyumlar haqiqiy va ularning yoshi g'alaba bilan teng. Mudofaa vazirligi xodimlarining bir necha oylik mashaqqatli mehnati va izlanishlari natijasida o'sha davrda yurtimizda mavjud bo'lgan 14 ta tibbiy xizmat ko'rsatuvchi poyezdning birgina vagoni yana qayta tiklandi. Urushning boshlanishi ham, yakuni ham mana shu vokzallar bilan bog'liq. Bu yerda har xil insonlarni uchratish mumkin bo'lgan. Biz istardikki, vokzallarimiz orqali faqat yaxshi xabarlar kelsin. Safarlarimiz esa tinchlik kunlarimizda xayrli maqsadlar uchun xizmat qilsin.